Assalomu alaykum. To'quvchilik olami YouTube kanalimiz a'zolari hamda mehmonlari kanalimizga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan spitsa yordamida to'qiladigan shunaqa ajoyib cheshka, domashniy tapochka, yana kim qanaqa ateydi, piyatka to'qishni o'rganamiz. Juda ham qulay. To'qish oson. O'ylaymanki, birinchi boshlagan to'quvchilarimiz ham, to'quvchi qizlarimiz ham bemalol to'qiy oladi. Oldi qismidan boshlanib, tagiga o'tamiz. Yon boshlari bilan to'qib, oxiri mana tovon qismi bilan yopamiz. Tovon qismi ham oyog'ingizga shunday kirib turadigan juda ham chiroyli model, juda ham chiroyli fasonda. Bu ipimiz, bu cheshkamiz 36, 37, даже 39-inchi razmergacha tushadi, chunki bilasizlar, iplar yetarlicha mana cho'ziladi. Ayniqsa bu chokimiz oldini toshlar bilan bezatsangiz ham bo'ladi. Menda naqa idishaga saqlayman toshlarimni. Naqa durlarimizni bilasizlar, kattasi bor mana. 05 mikin 1 deyiladi aytmoqchi. Bu 06 yoki 03 mikin shunaqa deyiladi, maydasi. Tushib ketdi qo'limdan. Mana. Farqi. Shu men nimcha kichkinasi bilan mana qo'yib chiqsak juda ham chiroyli chiqadi. Yana ko'rsataman bularni. Men bu videoda turk ayollarini to'qigan videosidan olib to'qidim. Ularni ipidan men ipim boshqacha bo'lganligi uchun ular aytgan bo'yicha bunaqa chiqdi. Mana men buni butirmadim. Ya'ni eng oxirgi bezagini qilmadim, chunki balkim so'kishimga to'g'ri kelar. Hozir buni ko'rsataman. Bu juda ham katta chiqdi. Paypoqcha bo'lib qoldi to'g'rirog'i. Mana ko'rganingizdek, bu joyi katta bo'ldi. Mana eski somkamda bunaqa toshchalar bor edi. Orqasi bunaqa yopishgan emas, bu kirgizib qo'yiladigan somkaniki. Kirgizib qo'ydim. Buni ham chiqaringlar, chiroyli chiqar ekan, bejirim. Men buni razmerini ham aytib ketaman, chunki sizlarning iplar menikidan ingichka bo'lishi mumkin. Qalinligi meni klientim qalinroq ipni xohlaganligi uchun uzib issiqroq bo'lsin deganligi uchun men o'zimni ipimni ko'rsatib o'taman. Men Alize Lana Gold'da to'qidim. Mana shu ikkosini to'qidim, undan shu ipim oshdi. Xudo xolasa yana bir jubka yetsa kerak. Alize Lana Gold hammamiz yaxshi ko'rgan iplarimizdan biri bo'lsa kerak. 100 gramda 240 metr bor, sostavi 51% akril, 49% shers. Qiziqqanlarga rangi 645. Bunisi shokoladli korichnevi rangimiz. Bu ham xuddi shu ipdan. Rangi 26. Ikkalasi juda ham chiroyli. Aytdi bir-biriga, shularda to'qidim. Endi spitsamiz 2,5. Meniki qaychimiz kerak bo'ladi va birorta qurchog'imiz atrofini to'qib chiqqani, bezagini hamda birta joyda ip yashiriladi, shu iplarda yashirgani qolgan joyida. Mana hozir orqasini ham ko'rsataman, ichini ham. Mana iplari qo'lingizga ilashmaydi, kiyib yechganda bemalol akkuratni, orqasi ham, oldi ham. Buni qaylarini qiyib yoramiz. Bu uje oshiqcha bekitgandan oshib qolganlari. Mana bu yerda ham bitta bor. Boshqa hech qanaqa. Agar sizlarga modelimiz yoqqan bo'lsa, videoda o'tkazmasdan ko'ringlar, biz bilan birga to'qinglar. Demak, biz boshladik. Birinchi ishimizni biz sariq ipimizdan boshlaymiz, oranjiy. Ipimizni ovalamiz. Spitsa mana 2,5 deb yozilgan, lekin 2,75 ga to'g'ri keldi mana. 2,5 ga jichcha kattalik qildi. Demak, 2,75 ekan. Sizlar o'zingizlarning iplarga moslab olasizlar. Spitsalarni yana to'qishingizga qaraladi. Agar sizlar bo'shroq to'qisanglar, kichikroq razmerda to'qinglar. Agar kengroq to'qisanglar, ya'ni pishiqroq to'qisanglar demoqchi edim. Pishiqroq to'qisanglar, kattaroq razmer olinglar. Spitsamizni ikkitani birlashtirgan holatda ipimizni ushlab olamiz. Jindeli ip olamiz. Men o'zimikini aytaman, 9 ta petli olamiz. 9 dona petli olamiz. Bu mana boshlangichi. Mana tevadan olib, burab bosh maldog'imizda mana halqacha bor. Halqachadan o'zimizga tashqariga chiqazib,
ko'rsatkich barmoqdagi ipimizni olib halqachadan qaytarib olib tushamiz. Bizda ikkita petla bor. Keyin yana bosh moldog'imizni halqachasidan ko'rsatkich barmoqdagi ipni ilib qaytamiz. Shu ko'rinishda 9 ta petla olinadi. Agar sizlarda ipinglar ingichkaroq bo'lsa, 14 ta petla olishingiz mumkin. Birinchi ko'rsatganim mana bu 14 ta petlada to'qilgan. Aynan shu spitsada, lekin bu joyi 14 ta petla. Menda hozir 2 4 6 8 mana 9 ta petla bo'ldi. Xolasizlar bu joyini bir marta chigib olinglar. Men chigmayman. Birinchi petlani to'qib olaman men. Mana. Va bu kichkina tomonda tortib qo'y. Endi hamma petlani 10 petla qilib to'qib chiqamiz. Oxirgisidan tashqari. 10 petlamiz mana oldidan o'zimizdan tashqariga qaragan ipni olib chiqaramiz. Bular batafsil ko'rsatilgani kanalda bor videolari, spitsada birinchi darslik deb kirib ko'ringlar, agarda hali sizlar bilmasanglar. Mana oxirgi petla teskari. Teskari ip o'zimiz tomonda yuqoridan pastga qarab spitsani tushirib, ipni ilib shu joydan qaytib chiqaramiz. Bu bizni teskari petlayamiz. Endi ishimizni o'ng tarafiga o'tib oldik. Endi qiladigan ishimiz 4 ta 10 petla to'qiymiz. Birinchi petlani chiqazib olamiz to'qimasdan. 1 bu ikkinchisi, 3-uchinchisi, 4-uchinchisi 10 petlalar bilan to'qib oldim. Bitta nakit olaman. Nakit o'zimizdan orqaga qarab ilinadi, havoyi petlayam deyiladi. Bitta 10 petla to'qiymiz, yana nakit olamiz. Spitsada 4 ta petla qoldi. 10 petlalar bilan to'qiymiz. Oxirgisini teskari. Chunki bu krom ichini qirg'oq petlamiz. Agar sizlar 14 ta yo boshqa sonda olsanglar, bunda men 14 ta olganman. 2 chekkasi 5 ta, 6 tadan o'rtasi 2 ta petla juft mana. Men bunda juft bo'lishini xolamadim. Tog' chiroylikka o'xshadi menga mana bir donadan ketgan. Endi teskari qatorimizda birinchi petlani olamiz. 4 ta petla birinchi bilan birgalikda o'ng to'qiladi. Bu ro'mol chok bo'lish kerak mana 4 ta. Endi nakitimizga keldik. Nakitimizni teskari to'qiymiz. Orqadan o'zimizga spitsani chiqarib, ipimizni ilib qaytarib chiqazamiz. Ikkinchi petlamiz ham teskari. Keyingi nakitimizga keldik, teskari. Endi qirg'oq 4 ta petlamiz qoldi. Bular 10 to'qiladi. Oxirgi petlamiz teskari. Yana birinchi petlani chiqazamiz. 3 marta 10 petla to'qiymiz. Jami 4 ta petla bo'ladi. Mana nakit olamiz. 3 ta 10 petla to'qiymiz. 1 2 Endi mana ustidan ipimizni mana qaranglar. Hozir oldidan olgandik. Chunki mana ikkita devorchasi bor. Birinchi devorchasi orqada, ikkinchisi oldida turibdi. Mana shu turishdi. Bunday tursa mana o'ng bizda qo'limizga o'ng tomonimizdagi ustida chap tarafi orqada chap tomonimizda tursa orqada. Unda biz oldimizdan orqaga qaratib olib to'qiymiz. 3 ta 10 petla to'qidim. Nakit oldim mana. Bu xuddi aytganimdek mana devori oldida turibdi. O'ng devori bu oldidan olinadi. Orqada tursa tevadan. 3 ta 10 petla bitta teskari petla. Orqamiz yana birinchi petla chiqariladi. 3 ta petla 10 to'qiladi.
nakitlarga keldik. Nakit bilan birgalikda 5 ta teskari bo'ladi bu qatorda. 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta. 4 ta petlamiz. 3 tasi o'ng, bittasi teskari. Shu ko'rinishda bizda bunaqa teshikchalarimiz soni mana 2 taga yetdi. Mana 1, 2 ta. 4 ta bo'lish kerak bizda. Har 4 ta da almashtiramiz. Mana yana oldimizda. Nima bu? 4 ta petlamiz. Birinchisi olinadi, 3 ta o'ng to'qiladi. Nakit olamiz. Bu qatorda mana 5 ta teskari 10 petlalar to'qiymiz. Mana devolchasi orqada tevadan pastga qarab. 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta 10 petla. Nakit 4 ta petlamiz. 3 tasi 10. Bittasi teskari. Orqa qatorimizni ham tez to'qib olamiz. Birinchisini olib 3 ta 10 petla ro'mol chok, ya'ni mana 7 ta teskari. Nakitlar ham teskari bo'ladi. 4 ta petlamiz, 3 tasi 10. Bittasi teskari. Mana endi 3 ta teshikchalar ochildi. Oxirgisi 4 ta petlamiz. Nakit olamiz. 7 ta 10 petlani to'qiymiz. 1 2 3 4 5 6 mana 7 ta bitta nakit olamiz va 4 ta qirg'oq petlalarimiz 3 tasi 10 bittasi teskari. Endi birinchi petlamizni olamiz. 3 marta 10 petla to'qiymiz. 9 ta teskari petla to'qiymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ta mana. 4 ta petlamiz 3 tasi 10. Bittasi teskari bo'ladi. Endi bu jigarrang, shokolad rangdagi ipimizni ulashtirib ulaymiz. Bizga bunaqadan 2 ta 3 kerak bo'ladi, chunki ikki tarafni to'qiymiz. Agar sizlarda ipilar bunaqa ip bo'lsa, ya'ni o'ralgan ip bo'lsa, ichidan bitta petla, bitta ip chiqadi ichkari tarafida mana. Ichidan bitta, ustidan bitta olganman. Agar unaqa bo'lmasa, jikcha o'rab olinglar. Ozgina ketadi, juda ko'p ketmaydi. Endi mana ipimizni olib turib baylab olamiz ipimizga. 2 marta. Va bu yoqqa tushiramiz. Endi birinchi jigaring shokolad rangdagi, ya'ni korechnevi ipimizni ushlab turib bu ikkala petlani qo'shib to'qib ketamiz biz. Mana birinchi petlani mana olyotib bularni mana spitsani ustiga chiqaraman. Olib to'qib chiqaramiz. Mana bir marta ipimizni ustidan olib. Endi ipimizni o'zini olib chiqamiz. Ikkita uchinchisida petlamizni olamiz. Bu ikkala ipimizni spitsani ustiga ilib qo'yamiz. Va ya'ni spitsani ustida turadi ikkalasi. Petlamizni olib chiqamiz.
keyingi turinchisini ipdi o'zini. Shu ko'rinishda mana. Voy. Mana. Orqamiz yashirinadi, ipimiz ochiq qolmaydi. Endi koreçinavi ipimiz tashab sarı ipimiz olamız. Svetli. 4'te 10 petle tokuyumuz. 1 2 3 4 Nakit olamız. 1'te 10 petle tokuyumuz. Nakit olamız. 4'te 10 petle tokuyumuz. 3 4 İkinci üçünü olamız indi. Yine bayla olamız. İki madde. Tortup takabop giremiz bu yerge. Sarı ipimiz indi koladı şu joyda. Bu ipimizi uzunu hem de bana kichkina üçünü yaşır göz tokuyumuz. Yani ip dörtgesi 10 petlerini tokuyumuz. İkinci petle uzu. Üçüncü petlerde yani ipimiz, spitsamız üstü de buladı. Xolasıyla umuman bir xil rangda tokuşuyla mümkün. Naka her xil tokmaslıgıyla mümkün. Xolasizlar bularni mendaqa yashirib ketmay, keyin yashirib chiqsizlar bo'ladi, lekin bu oshiqcha ish bo'ladi o'zingizlarga. Qiyin emas, oson. Bitta ustida, bitta ostidan olinib ketilaveradi. Bu orqamiz, orqada mana birinchi betlarni uzun olib olamiz. 3ta 10 betlar to'qiymiz. Endi mana to'q rangdagi ipim bu oç, mana. Oçını olup, mana qilib urab o'tkizamiz bu tomondan, mana. Agar hozir bunu şu joyda tashab turib, bunu to'qib ketsek, o'zini. Bu joy ochiq bo'lib qoladi. Ochiq bo'lib qolmasligi uchun koreçinavida bu tomonga o'tkizib, sarig'ida olamiz. Mana. Sarig' deganimga ana qilmanglar. To'g'risi video olib to'qiyotganda gapni topib to'qish qiyin bo'ladi. Qo'yganini o'ng to'qiymiz. Bu o'zi bilganingizlardagi qaymoq, shokolad rang, to'q koreçinavi, a bu oranjovi. Oranjovi bo'lganda ham boshqachada, yo gorchishni emas, yo sariq emas, yo oranjovi emas hozir. Kamera unaqa yarki tort bermayapti rangini o'zini. Demek orta ora petlalar teskari bilan to'qiladi. Men orqa petlalarni ko'rsatmayman bundan keyin. Mana yetib keldik. Yana sariq ipimiz bu tomonga ustiga tagidan koreçinavi ipimizni chiqazamiz. Oldiga olib o'tamiz ipni. Buni keyinmiz tortib qo'ysak ham bo'laradi. 10 qilib to'qiymiz. 4 ta petlamiz. Xuddi shunaqa ko'rinishda mana bir qator borib keldik. Bir sira. Mana bizda bitta teshik bo'ldi. Biz hozir buni boshladik. Endi yana bir marta ko'rsataman. Olamiz. 3'te 10 petle tokuyumuz. Bu ipimizi bu tarafa taşıp tagidan sarıq rengimizi olamiz. Tutta 10 petle. Bitta nakit. 3'te 10 petle. 2 3 Bitta nakit, yana 4 ta 10 petla. 1 2 3
to'rtta. Yana bu rangli ipimiz üstida tagida to'q rangligini chiqaramiz. Olib mana ipimiz ko'ryapsizlar, bu yoqqa o'tib ketdi. 10 to'qiymiz. Oxirin teskari. Mana orqa qatorni yana bir marta ko'rsatib beray. Qolganini o'z oldimizcha to'qib kelamiz. Minut kattayib ketadi bo'lmasam. Birinchisini olib 3ta 10 petla. Bu petla bu ipimizni bu yoqqa tashab mana oranjovi ipimizda teskari petla to'qib ketamiz. Ora petla hammasi teskari to'qiladi oxirigacha mana. Endi korichnevi ipimiz mana pastda. Buni bu yoqqa qilib, buni oldiga olib o'tamiz. Oxiri teskari. Mana buni uje qiyib olsangiz bo'laradi. Bu tarafdagisini ham. Biz xosilar bilan mana 2 marta qildik. Teshiklarimiz ochdik, ya'ni 4 qator to'qidik. Yana 4 qator to'qib kelasizlar, o'zingizlar bilgandek. Bu joyda 4 ta petlamiz to'q rangda, 4 ta petli och rangda, undan keyin 2 ta nakit olamiz. Va bu tomonda ham 4 ta petlamiz qoladi nakit oralig'ida mana nakitlar oldingi qatorda olingan nakitdan oldingi petlalarimiz nakit hisoblanadi va keyingiz. Shu ko'rinishda 4 ta teshikcha bo'lguncha to'qib kelamiz. Mana 1 2 3 4 1 2 3 4 ta bo'ldi. Yana aytib o'tadigan narsam, bu yerda razmer olish. Agar sizlar kichikroq razmerga to'qiyotgan bo'lsangiz, mana menda 1 4 ta agar mananı qossak 4 marta ko'paytirish qilingan 1 2 3 mana 4 ta. Sizlar buni 3 ta qilsanglar yana ham kichikroq chiqadi. A bu joyini yana ham kichikroq to'qisanglar, oyog'ingizga o'lchab ko'rib to'qisanglar bo'ladi. Kattaroq qilsanglar 4 ta emas, 5 ta da bitta ochsanglar. Ya'ni mana bunisida men shunaqa qilgandim. Har 5 ta teshikda bitta ko'paygan mana 1 2 3 4 5 ta da bitta. Mana xuddi shu singari qilib kamroq ko'proq qilib orientir olsanglar bo'ladi o'zingizlar. Endi 3-chi bunaqa nima desak bo'ladi, archacha daqa gulimizni uzorimizni ochilishini boshlaymiz. Uning uchun birinchi bu to'rala petlamizni to'qib olamiz. To'qib oldim. Endi ip almashtirmaymiz. İp almashtirmaymiz. Endi bu tomondagi to'rala ipimiz, to'rala petlamizni ham bu sariq rangdagi ipimiz gulimiz xalaqit qilyapti. Ipimizni yana yashirib ketamiz. Petlani kirgizib ipni üstüge o'tkazaman mana. Bitta 10 petla. Sekin to'qib banati. Endi mana ipni o'zini oldim. İkinci 10 petla. Üçüncüsü de ipni olib üstüge bunu qo'yib qo'ydim. Spitsamizga 10 to'qidim. To'rtinchi mana ipni o'zini oldim. Endi ipimizni yana almashtirdim. Bu bizda bunday turibdi. Buni bu yoqqa, bu yoqqa. 4 ta 10 petla to'qiymiz. 1 2 3 4 bitta nakit, bitta 10 petla nakit, 4 ta 10 petla. 1 2 3
Dur. Endi bu joyimizga to'q rangda qilishimiz kerak, lekin ipimiz bu yerda. Unda nima qilamiz? Ipimizni, petlalarimizni mana bo'shroq qo'yib, buni bu yoqqa olib kelamiz va mana ikkalasini o'rnini mana X qilgan holatda aylantiramiz. Orqasida iplar mana ipimiz hola turish kerak. Bu joyini ushlab turib. Qaranglar. İpimizi orqadan ilamiz. 10 qilib to'qiymiz. İpimiz bitta o'zini to'qiymiz. Uchinchisida yana ip. Petlamiz ya'ni uni ustiga mana ipimizni kirgizib 10 qilib to'qiymiz. To'rinchisi bitta o'z. Mana orqasi mana qolgani 10. Mana endi boshlang'ich 4 ta petlamiz 8 taga ko'paydi, 8 ta bo'ldi. Mana teskarida doimgi daqa to'qiymiz. Oldi qatorda 8 ta petlani to'qib, ipimiz rangini almashtirib, 4 ta 10 petla to'qib, nakit ochib, ortadagi petlamiz mana hozir 3 ta bo'ladi. Keyin 5 ta, keyin 7 ta, keyin yana 9 ta bo'lib ko'payadi. Keyin 4 ta petlamiz va to'q rangimiz. Bu tush ko'rinishda biz hozir mana shu joydamiz. To'qib kelamiz 4 ta teshikcha ochguncha. Va yana bir marta mana hozir bu joyda qildik biz. Yana bir marta bu noqasini qilamiz. Ya'ni 8 tamiz. 4 tada boshladik, 8 ta qildik. Yana 4 marta teshikchalarimiz ochib ketdi. Bu joyda mana 4 ta teshikcha bo'ladi. Keyin hozirgi ko'rsatganimdek yana 4 ta petlani to'q rangga o'zgartirib, bu joydan yangi teshikcha ochishni boshlaymiz. Hammasi 4 ta petladan. Va mana bunday ko'rsak, hozir biz shu joydamiz. Sizlar bilan birgalikda buni qilamiz, buni qilamiz va shu joygacha qilib kelamiz. 1 2 3 4 marta ochamiz. Bu yerda mana 1 2 3-uncisini boshladik. Mana to'qib kelyaptim azizlarim. Bu birinchi, bu ikkinchisi, bu uchinchi hamda bu to'rtinchisi. Hozir menda 41 ta petla bor jami. Endi 2 qator, ya'ni 4 qator 2 tish 10 petla yopamiz mana. 1 2 shu ikkalasini. Uning uchun men ipni hicham qiymayman. Xolasanglar sizlar qiyishinglar mumkin. Cheshkalarda bu keyin chiqib beradi. Bu petlalarimizni mana shunday qilgan holatda sariq ipimizni tenglashtiramiz. Mana ushlab turib o'rab qo'yib o'tkazib birinchi petlani to'qib olaman. Mana bu mana bo'shroq turish kerak. Endi kirgizib petlamizni ipimizga ilamiz. Spitsamizga ya'ni 10 qilib to'qiyman. Bu kerak emas, bu shu joyda qolib turadi. Agar sizlar shun bilan boshqa korichnevi ipni to'qimoqchi bo'lmasanglar uzvorsanglar bo'laveradi. Agar menga o'xshab chekkasiga chiziqcha qilaman desanglar qolib turadi ipinglar. Xolasanglar uzib yangitdan ulasanglar ham bo'ladi, men uzmayman. Bunisi uchinchisida ip bilan men telefonga qarab to'qiyotganimga to'q rangligiga hech qiynalmayapman, to'g'ri tushunasizlar. O'zi
İpte mana orqasi tagini bunga ilib qo'yamiz. Tagidan olib o'tamiz. Keyingisi o'zi. Yana. Bunisi de ipimizi ilamiz. To'qiymiz. Keyingisini bitti o'zi. Bundan keyingisi ip bilan mana. Shu ko'rinishda to'qib olamiz. Bitta o'zi. Oxirgisi ip bilan. Qolganini 10 petlalar bilan to'qib boramiz, qaytamiz, boramiz, qaytamiz. Ya'ni to'rt qator faqat 10 petlalar bilan u tomon ham, bu tomon ham. Mana azizlar, to'qib keldim. 4 qator to'qidim. 2ta tish. Hozir spitsamizda 41 ta petla ham bor. Endi tovon qismini to'qiymiz. Tag qismini. 9 ta petlani ajratib o'rtadan iki tarafdan 16 ta petla qoladi. Borib qaytib, borib qaytib, har borib qaytganimizda riyatimiz oxirida, har qatorimiz oxirida ikkita petlani bitta qilib yopib to'qishni boshlaymiz. Buning uchun nima qilamiz? Teng bo'lib olamiz. O'rtadagi 9 ta petlani ajratib olamiz 41 tadan. Qolgan teng petlalar, ya'ni 16 ta bu taraf, 16 ta bu tarafda petlalarimiz oshiqcha qoladi. Endi hisoblaymiz. 1 2 Ne bunaqa koreçniy ipimizni bunday qilib tevaga ko'tarib qo'yibman. Keyingi mana keyin to'qishimizga oson bo'lsin deb 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ta petla mana. Bu yon bosh. Endi 9 ta petlani ajratib olamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 mana 9-chi petlamiz qoldi. Hali to'qimadim. Bu yoqdan mana 1 2 3 4 5 6 7 8 mana bitta petli. Bu yoqda ham 16 ta qoldi. Endi 9-chi hamda 10-chi petlalarimiz, ya'ni o'rtadagi 9 ta petlamiz oxiri yon bosh petlamiz birinchisini ikkalasini birgalikda 10 qilib to'qiymiz mana. Ikkalasini birga 10 qilib to'qiymiz. Bitta petlaga qisqart. Endi ipimizni oldiga olib o'tamiz. O'giramiz. Birinchi petlani chiqarib olib, bu birinchisi 8 ta to'qiymiz. Ikkinchisi 3 10 to'qiymiz. 4 5 6 7 8. Endi 9-chi petlamiz hamda 10-chi petlamiz yana birgalikda 10 qilib to'qiymiz. Ikkalasini birga 10 qilib to'qiymiz. Bu tomondan ham bitta petlaga qisqardi. İpni yana oldimizga, o'zimiz tomonga o'tkazib, o'giramiz. Birinchi petlani olib, 8 ta petlani to'qiymiz. 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta. Bu yog'iga uje bilinib qoladi. Mana 9-chi petlamiz orasi bunaqa katta ochiq bo'lib, 9-chi petlamiz va bu tomondagi 10-chi petlamizni birgalikda 10 qilib to'qiymiz. O'giramiz. Birinchi petlani olib 8 ta to'qiymiz petla. 10 petla 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta.
Mana 9-chimiz yana 10 petla bilan ikkalasini 2 tane bitta qilib to'qiymiz. İpti o'zimizga olib o'tib, keyin o'giramiz. Tushunganinglar diqqat, 9 ta petla o'rtada to'qiladi, qolgan petlalar mana yopilishni boshladi. Shu xuddi tush ko'rinishda yopilib boriladi. Spitsamizda 9 ta petlamizni o'zi qolgungacha, ya'ni hamma yon bosh petlalarimizni hammasi yopilib bo'lgungacha to'qib kelamiz. Mana ikkalasini birgalikda o'n qilib. Ilashib qoldi. O'n qilib. O'girishdan oldin ipimizni oldiga olib olamiz. Shunda bu joyimiz boshqa cheshkalarda bo'ladi-yu, o'rin bo'lib chiqadi shu joyimizdek. Unaqa emas, mana. Menga shu shunaqa ko'rinishi ko'proq yoqdi. Bu joyda ham shunaqa qisqartish qilganmiz. Bu tush ko'rinishda biz mana shu joydamiz hozir. Borib qaytib qisqartirib, oxiri mana shu 9 ta petlamiz o'zi qolguncha to'qiladi. Mana 9 ta petlamiz qoldi. İpimizi men sekin bu yoqqa olib keldim mana har qatorda. Chunki endi to'qiymiz. Xolasilasizlar qiyib yangitdan ulashinglar mumkin. Chunki to'qigani qiyalanishinglar mumkin. Endi yana ipni uzmaymanda. İpimi mana bunaqa qilib mana tenglab olib bu tomondan petlalarni ko'payt qo'shishni boshlayman. Birinchi petla ikkala ustunchasidan qo'shiladi, olinadi. Birgalikda olinadi ikkalasidan. Qirg'oq petla bo'lganligi uchun hozir mana bu keng qolsin. Endi har birini mana oldi biz o'zimiz tomondagi mana birinchi devorchasidan bir safar ip bilan bir safar ipni olmasdan 10 petla qilib to'qiymiz. Mana bitta, ikkita, uchta 20 ta petla ko'tarib olishimiz kerak. İp bilan ipsiz, ip bilan ipsiz qilib ip bilan ipsiz ip bilan ipsiz. Xuddi shunaqa qilib to'qib chiqamiz. 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 mana 20-chi petlamiz eng chekadagimiz. İpimiz tagida qopti. 20. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tuman. Ha, 20 ta petla bu yoqdan olindi. Endi 9 ta petlamiz to'qiymiz 1. Yana yuqoriga chiqarib qo'yamiz buni bitta ilib. 2 3 4 5 6 7 8 mana 9-chi petlamiz. Endi bu tarafdan ham spetsamiz tortib yuborib tamizni tortib bu tomondan ham 20 ta petlani xuddi shunaqa qilib olib chiqamiz. Bu ipimiz shu joyda qoladi.
20 ta petli ovalamiz. Mana bu yoqdan ham 20 ta petli ovaldim. Xolasinglar 19 ta olishinglar mumkin, ammo 40 degina olmaysa. Chechak shunchacha kichikroq bo'ladi. Agar sizlarcha bunaqa o'sganini xohlamasanglar, endi 4 qator, ya'ni 2 chok faqat 10 petlalar bilan borib qaytiladi. Bu petlamizni olib, spitsamizni tortamiz. 10 petlalar bilan borib buni qo'shib to'qib yorsak, ipimiz bir yo'ldan yashirilib ketiladi. Bitta o'zini, bitta ip bilan. Bitta o'zini. Bitta buni qo'yib bu joyiga. Bu tush ko'rinishda 4 qator borib kelinadi. Ya'ni 3 qator borilsa kerak, mana uje birinchisi chiqdi, 3 qator. Boramiz, qaytamiz, kelamiz. Mana ikkita tishcha, ya'ni 4 qator to'qib keldim. Terganimiz birinchi qator, borib 2 3 qaytdim, 4 bo'ldi mana. Bu qatorda endi bu chiziqchamizni boshlaymiz. Demak, 7 ta petla, yo'q, 5 ta bunda. 5 ta petla to'qib olamiz. 1 Meni kineleska 80 santimetrlik, shunga jecha oshiqcha qaya xalaqib beryapti. 2 ta, 3 ta, 4 ta, mana 5 ta bo'ldi. Endi bu korichnevi ipimizni olib, mana bu holatda tenglaymiz. Tenglab turib, agar sizlar uzvorgan bo'lsanglar, yangilanglar. Tenglab turib, mana bitta sariq petlamizni hamda bu korichnevida qo'shib to'qib ketamiz. Olib, spitsamizni kirgizib, ustiga buni mana ilib qo'ysak, o'ng qilib to'qiymiz. Keyingisini bitta o'zini mana hech narsasiz to'qiymiz. Yana 13 dona to'qiymiz. 4 ta, 5 ta, 6 ta, 7 ta, 8 ta, 9 ta, 10 ta, 11 ta, 12 ta, mana 13 ta bo'ldi. Bu 13 tamiz, mana shu chiziqqa to'g'ri keladi, ko'ryapsizlarmi? Shuning uchun 13 ta. Shu joyda bu ipimiz qolib, aylantirib, korichnevni bu yoqqa olib, bu ipimizni to'qib ketamiz. 10 petlalar bilan 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta, 6, 7, 8, 9, 10, mana 11 ta bo'ldi. İpimiz, spitsamizni bu yoqqa tortib, bunisini bu tomonga tortamiz. 11 ta, endi 12 ta, 13 ta bo'ldi. Shu joyda yana bu korichnevi ipimizni boshlaymiz. Qo'yib sariqni qo'yib korichnevi bilan shokoladni petlamizni olib sariq ustida sariqni qo'shib to'qib ketamiz. Unda bitta bundoq qilib 13 ta petla to'qiymiz. 2 4 6 7 8 9 10 11 12 mana 13 ta bo'lgandan keyin
Şokolantlı rengdeki, şokolant rengli ipimizi bu yoka taşla. Bu yoğunu tokuymaz. Bir tek köp pop getirdi. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Bana. Şimdi bu ipimizi bu yoka otkizip. 5'te sarık petliyamızı, ipimizi tokuymaz. Tutta 10, bitti tezkere. O giremez. 5'te bittesini alıp 4'te 10 petle tokuymaz. 2, 3, 4. Bu kadarda indi. Petlemi tartıp alayım. Şimdi karab duraslar bu kaladı, bunu alamız. Alamız. Bu kaladı. Ötkizip 10 petle bile tokuyumuz. 1 2 3 4 5 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi bu petlemiz kalıp, bu ipimiz yani. Şimdi bu ipimizi bu yoka otkizip. Bu ipimizi bu yoka. Sarığı. Şayet. Bana açamız. Açamız. Şu görünüşte bana bu yoka otkizem. Ama ben kuştan. Kuştan. Önümde. İpimiz kalalı. Evet. Bitti. 10 petle tokuymuz. Bu tokulmaydı. Hazırca türüp duradı. Hozir agar uni qo'shib to'qib ketsak, narigi tomonga chiqib qoladi rangi. Endi buni tortib, 10 petla bilan to'qib boramiz bu tarafimizgacha. Mana yana üstüde sarığımız kalıp karışınabildi. Oldu da anlamı. Ana. Şimdi 10 petle bulan 13'te petle tokuyumuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, oy. 13 mana. 13'te. Bu ipimizi tushiramiz da sarı ipimizi alıp o'tkizamiz. Bu ham mana kengroq bo'lishi kerak. 5'te 10 petle tokuyumuz. 1 2 3 4 5'imiz teskari. Mana o'giramiz. Endi yana 5'te petlamızı toku alalımız. Birincisini alıp 4'te 10. 2, 3, 4, yana 5'te. Endi bu katarımızda bu ipimiz ve bu yadegi mana ipimizi koşup tokup yetemiz. Toku rengimizi alalımızda 1'te 10 petle tokup. İkinci petleden bu iki alasını kidirip tokup yetemiz. 1'te koşup. Bitti ozuna. Bitti mana petlerini alıp üstüge bunu kidirip koyalımız. Bitti ozuna. Şu görünüşte tokup çıkalımız. Selametim.
üçü tapetlerimizi xuddi shunaqa qilib to'qib chiqamiz. Bitta ilib, bitta o'zini. İlib, bitta o'zini. Mana orqasi. Endi bu ipimiz qoladi-da. O'rta, ya'ni tag qismini o'zimiz sariq ipimiz bilan to'qib chiqamiz. Spetsiyamizni tortib. Endi mana bemalol birla to'qsak bo'laradi. O'tkizib İpimizi alıp doku rengli boşluğumuz. Bitti. İkide. Üçte. Dörtte. Beşte. Altıda. Yedide. Sekiz. 9 10 11 12 hamda 13 13 Turklarda koreshnevida qahvarang derken menga juda ham yoqib qoldi. Qahvarangdagi ipimizni olib dirkan. Mana endi bu yog'ini yana buringa daqa qilib bundan oldingi qatorga o'xshatib to'qib olamiz. Shun bilan biz to'q rangli ipimizni ustigan bo'laradi keyin. Mana beshala ipimizni to'qib olib petlamizni ikkalasini almashtirib sariq ipimiz qolib 13'te petle tokuyumuz. 2'te, 3'te. Burası oral bir yaptı. Tokup hamasını. Mana endi qaychida ipimizni sal uzunroq qoldirib qiyib olsak bo'laradi mana. Buni bu yoqqa o'tkizib yana mana kengroq qoldirib narigi tarafiga o'tamiz endi. To'qib. Adashmasam boya 12tami 13ta hisoblagan bo'lsak kerak edi shu joyda. İpimizi bu yoqqa mana. Bu İpimiz üstüden alıp onu o'tkazamiz. Bu yog'ini ham to'qiymiz. 13 ta petla 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13'te pasta qoldirib to'xtanglar bunu to'qib olaylar. Bunu o'tkazib mana qolgan 5 ta petlarimizni ham to'qib olamiz. Ha
Endi mana qiyib qo'ysak bo'lar edi, chichi uzoqroq qoldi. Shu bilan biz mana qilib oldik. Endi bu yog'iga bundan keyingi faqat 10 petla bilan borib qaytib, borib qaytib 15 ta shunaqa daroshka, ya'ni 15 ta tishimiz 30 ta qator bo'ladi. 15 ta shunaqa daroshka bo'lguncha to'qib olamiz. Hozir shu qatorimizda mana iplarimizni yashirib ketamiz. Keyingisida qaytib uje borib kelaveramiz. 15 ta bo'lish kerak. Mana men 15 qator, 15 ta tishcha to'qib keldim, 30 qator, ya'ni boya aytganimda xohlasanglar bu yerda 20 tadan emas, 19 tadan, 18 tadan qilib tersanglar bo'ladi. Sal yana ensizroq bo'lib bo'ladi sizlarga yana ham. Endi yana buni 3 ga bo'lamiz. 2 yonbosh o'rtasi. Bu safar o'rtamizni 9 ta emas, 11 ta petla qilamiz. Chunki mana tevasi yana ham balandroq bo'lib ketib qolmasligi uchun bir qatordan bitta tishcha bo'lsa ham kamroq bo'ladi. Endi hozir bu tomonimga 19, bu tomonimga 19, o'rtada 11 ta petlam bo'ladi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 ta petla oldim. Endi 11 ta petlamizni to'qib olamiz, ya'ni 10 tasini. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Şu adashdim menimcha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Ha, mana bitta qopdi, to'g'ri ekan. Endi mana 11-chi petla hamda 12-chi petlarni ikkitasini bitta qilib bu joyda teskarida qilamiz. O'ng tarafimizni, o'ng ishimizni o'ng betida ikkitasini teskari yopamiz. Ipimiz o'zimiz tomonda qoladi. Endi yana 11 ta petla to'qib boramiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 3 4 5 Endi bu ikkalasini 10 qilib to'qiymiz men. Qisqardi. Xuddi bu tarafta qisqartirganimizdek qisqartiramiz. Farqi ishimizni o'ng betida o'ng bilan emas, teskari bilan qisqartirsak, o'zi to'g'risi o'ng bilan qisqartirsanglar ham bo'ladi, xuddi shunaqa qilib. Mana. Men shu joyda ham mana o'ng bilan qisqartirganman. U yog'i ham, bu yog'ida ham o'ng bilan. Teskari bilan qisqartirsak, yana ham yaxshiroq chiqar ekan bu joyini. Faqat bu joyda mana bunaqa liniya bo'ladi. Xullas, xohlaysizlar o'ng, xohlaysizlar teskari bilan qisqartirib ko'ringlar. Menga ko'proq teskari bilan qisqarganini yoqyapti hozircha. Shuning uchun teskari bilan, voy, bu o'ng bilan qisqartiramiz. To petlalarimiz bu joyda 6 ta, bu joyda 6 ta qolmaguncha to'qib boramiz.
Mana u tomondan bu tomondan 6 tadan petlamiz qoldi. Orqamiz mana shunaqa chiroyli chiqadi. Endi hamisha petlani bu yoqqa bunday o'tkazamiz. Endi agar sizlarda o'rtanglar tog'mas, jupson bo'lsa, birinchi petla hamda ikkinchi petlani bitta qilib o'n qilib to'qib olib to'qiysizlar. Yo agar tog' bo'lsa, bittadan to'qib ketaverasizlar. Optirib bitta qilib to'qib ketaverasizlar. To bu joyimizgacha. Oxirida mana bu tomonimizdan 2 ta, bu yoqdan 1 ta. Uchalasini mana uchalasini bitta teskari qilib to'qiyman. Uchtasini bitta qilib to'qiyman. Endi ipimizi olib shu tomondan bu yoqqa bittani olib o'tkazib olamiz. Shunda shunaqa chiroyli tekis chiqar ekan. Bu ikkalasini bitta qilib endi ular shuna qilib har qatorda mana 2 ta birlay qilib to'qiymiz, 10 qilib oxirida 3 tani. Birgalikda 1 2 mana 3ta birgalikda teskari to'qiladi. İpti mana bunaqasiga aylantirib o'tib qo'ysanglar juda ham chiroyli chiqar ekan. O'zingizlar ham to'qib ko'rsanglar bilasizlar albatta. Bu yerda 2tasi birgalikda. İkitası billa mana yana. Bu joyda 3ta billa emas, 2 tane billa, 2 tane billa qilib yopyapmiz. Oxirida mana teskariga 3tasi billa. İkitası billa. İkitasını billa kılıp 10 dokuyman. 1 2 ta 3 tane billa teskari kılıp dokuyman. 1-sini olib 1-ta 10, 2-ta 10, 3-si bilan 4-si birgalikda. Yana o'giramiz. 1-chi hamda 2-chini birla 10 qilib to'qiyman. 1-ta уже mana 2-ta teskari, 1-ta teskari 3-tani birgalikda qildim. Bu yoqda mana bittani olgandan keyin sirasi teskari. Sirasi 2 tane bittalik. To'g'ri tushunasizlar, juda ham kech bo'ldi. Mana
bittani olsak, bu ikkalasi birgalikda. Bu yerda 3 ta qoldi. Bitta qilib to'qib yuboramiz. Bo'ldi mana. Bitta razdoshka olib ipimizni qiyamiz. Mana. Endi bizga kurchog'imiz kerak bo'ladi. Endi chekasini bezatib chiqamiz, to'qib chiqamiz. Orqamizda mana bu joyimizdan petlarimizni chiqarib to'q rangdek 3 ta zanjir olamiz. 2 3 ta. Endi mana shu joyimizga qaytarib nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Mana o'rtada bittani tashab, ikkinchisiga bez nakit. Yana yana 3 ta zanjir olamiz. 1 2 3. Shunda mana shu joyimizga kirgizib nakitsiz ustuncha to'qib olamiz. Yana bitta petla tashab, ikkinchisiga bez nakit to'qiymiz, ya'ni nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Yana bir ipim ilashib qolyapti meni. 3 ta zanjir olamiz. 1 2 3. Yana bu joyimizga bez nakitda to'qiymiz. Mana. Yana bitta tashab, keyingisiga nakitsiz ustuncha to'qiymiz. Yana 3 ta zanjir olamiz. Orqasiga mana kirgizib o'rtaliqqa nakitsiz ustuncha. Yana bitta tashab, shu ko'rinishda davom etaveradi. Aylantirib to'qib chiqamiz. Mana oxirgisiga ham yetib keldim. Kech bo'lib ketdi, to'g'ri tushuninglar. 3 ta zanjir olib turib, bu yoqqa bez nakit, ya'ni nakitsiz ustuncha qilib, oxirgi marta bu petlamizga mana birlashtirib qo'yamiz. Sajenitsini qilib bo'ldi. Hozir to'xtanglar, o'rtasiga bo'lib o'zim anaqa chekasiga bo'ladi. 3 ta zanjir olganimizni birinchisiga kirgizamiz va bitta zanjir olib turib qiyib ipini ichkarisiga yashirib qo'yamiz. O'zingizlarga qulayroq, ko'rinmaydiganroq qilib. Juda ham kurchog'im yomon ekan, ilib qolib qiynadi meni.
Yaxşıroq qurchoqda to'qinglar. Qilib shu singari qilib bekitasizlar. Mana yana ilib qoldi. Boshqa qurchoq olaman ekan. Bekitasizlar. Mana shu bilan piyatkamiz tayyor bo'ldi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar. Xayr. Oilalarga xotirjamlik, sog'-salomatlik tilagan holatda xayrlashaman. Tinch, omon bo'linglar. O'zingizlarga ehtiyot qilinglar.